Mahalli xabarlar bilan davom etamiz ichki ishlar vazirligi kiber xavfsizlik markazining xabar qilishicha 22 yoshli tovlamachi qo'lga olindi ma'lum bo'lishicha, u trayan virusli dasturini modifikatsiyalashtirib telegram messenjeri orqali odamlarni telefonlarga tarqatgan tovlamachining ushbu virusli dasturi fuqarolarga 16 million so'm zarar keltirdi bu ham mayli undan tashqari azamat tovlamachi yigit fuqarolarga ichki ishlar vazirligi nomidan xabar ham yuborgan ushbu holat yuzasidan bizga jabrlangan fuqaro tomonidan murojaat kelib tushdi mazkur murojaatga asosan tergovga qadar tekshiruv harakatlarini amalga oshirganimizda mazkur shaxs telegram messengeridagi kanalni 2021 yil sentyabr oylaridan boshlab yuritib boshlaganligi ma'lum bo'ldi mazkur telegram kanal orqali u o'zi modifikatsiyalashtirgan dasturlarni tarqatib odamlarni telefonlarini zararlab bo'lgan yigirma ikki yoshli qashqadaryolik fuqaro shu yo'l bilan ko'pchilik insonlarning telefonlariga virus yuborgan ya'ni bu qaysidir fuqaroni telefoniga yoki noutbuokiga yoki kompyuter texnikasiga yuborilganda avtomatik ravishda bu dastur ishga tushadi va unga brauzer ya'ni u internetdan foydalanish imkoniyatini cheklaydi ya'ni uni blokka tushiradi buni natijasida ya'ni siz o'zbekiston respublikasi qonunlarini buzdingiz sizga ushbu qonunlarni buzganligingiz sababli davlat tomonidan sizga shuncha miqdorda jarima belgilandi ushbu jarimani siz to'lamasangiz yana boshqa jazolarga tortilishingiz mumkin degan ma'noda sms xabari unga ko'rinadi va buni oqibatida har qancha fuqaro harakat qilmasin brauzer orqali qidiruv xizmatidan foydalana olmaydi mazkur shaxs kiber jinoyatni amalga oshirish jarayonida fuqarolarning ishonchiga kirish uchun qonun bilan asoslangan sms xabarlar yuborib odamlardan pul undirib kelgan ushbu virusni tarqatgan shaxs ikki yuz o'ttiz uch nafar fuqaroga zarar yetkazgan bo'lib uning oqibatida jami e, o'n olti million so'm miqdoridagi pul mablag'ini noqonuniy ravishda o'zlashtirgan olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida mazkur shaxs qo'lga olindi unga nisbatan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksida belgilangan 168 modda 2 qism v bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib hozirgi vaqtda tergov harakatlari amalga oshirilmoqda qonunchilikda bu turdagi jinoyatlar uchun qanday jazo belgilangan ushbu turdagi jinoyatlarni sodir etgan shaxsga nisbatan jinoiy javobgarlik belgilangan ya'ni 2 yildan uni ijtimoiy xavfiga qarab 2 yildan jarima yoki qamoq jazosigacha belgilanishi mumkin ichki ishlar vazirligi kiber xavfsizlik markazi ogohlantiradi ehtiyot bo'ling telefoningizga kelayotgan har xil xabarlarga ishonmang uning oqibati xavfli bo'lishi mumkin